Otam "Uylantirib qo'y, uylantirib qo'y, o'g'lim", deyapti. Bu qaranglar, hali kelin yo'q, yangi kelinga olgan narsamni ko'rasizlar. Mana u проба, mana nechi ekan, ko'rindimi? Ko'rindi. Bitta uzuk yangi kelinga. Endi bu qaranglar, mana. Teskari. Yangi kelinga, mana. Endi buni qanday ko'rsatsam, mana buni narxini bilganlar bitta kommentga yozib ketinglar. Agar kimda kim otamga tegmoqchi bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar, sarpolaring tayyor. Assalomu alaykum. Достойный, порядочный, 1264 ganister taksidi mujik abonentlari, oltariq, sog' bo'lasizlar.